Assalamu alaikum. C# boshlang'ich darslar davom etadi. Bugungi darsda picture box va image list ko'rib o'tamiz. Buning uchun panel instrumentni olamiz. Bu bizda webmenyuda joylashgan. Yana kerak bo'ladi bizlarga. Svoystvasini ochib olamiz. Mana svoystvasi ochildi. Buni bu tarafga chetga qo'yib qo'yamiz. Qanday tanlasam, vertikalni tanlab qo'yamiz. Xo'sh. Keling birinchi picture boxni ko'rsatib o'taman. Yani picture box bu yani rasmlar qutisi ma'nosini bildiradi. Bu proyektimizga rasm qo'yish uchun kerak bo'ladi. Uning uchun mana image qossasi bor buni. Chitka resursdan masalan mana bu rasmni tanlab ochamiz. Mana ko'rganingizdek rasm bizni picture boximizga kattalik qildi. Buning uchun biz mana bu burchak sahifasiga bosamiz i rejim izmenenie razmer degan joydan tayin. Bu normal holatda bu rasm qanday bo'lsa o'sha holatda oladidan bizni picture boximizga yetadigan chap burchagidan boshlab o'shanchani kesib oladi. Scratch image bo'lsa rasmni to'liq joylashtiradi. Yana buni shunaqa xususiyati bor, rasmni mana shu picture boxni o'lchami qanday bo'lsa shunday o'lchamda proporsionalligini yo'qotgan holatda qo'yib beraman. Rasm qolgan holatda proporsionalligini yo'qotishingiz mumkin. Auto size bu rasmni o'lchami, mana ko'rgan bo'lsangiz, mana formatdan ham tashqariga ham chiqib ketdi mana. Mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin, mana tashqarida ham turibdi. Auto size center image bu o'sha rasmni picture boximizga razmerida qilib centeridan kesib oladi mana. O'rtasidan o'sha picture boximizda razmeridagi maydonni kesib olyapti. Zoom bo'lsa buni proporsionallik saqlagan holatda mana shu picture boximiz ichiga joylashtirib beradi. Ya'ni eni va bo'yini hisobga oladi. Ko'rib turganingizdek keling buni o'chirib turaylik. O'sha rasmlarni biz image list orqali olaylik. Bu image list bu ham ko'rinmaydigan komponentlarni ustiga olib kirib tashlasangiz mana pastdan chiqadi. Bu kak rasmlar massivi deb tushunsak ham bo'ladi. Buni xususiyatlari bunda xususiyatlari va hodisalar kamroq nisbatan mana kolleksiya bunga qanaqa qaysi rasmlar kolleksiyasini qo'shishimizni tanlaymiz. Keling bir necha rasmlar tanlaylik mana. Ochildi mana 10 ta rasm tanladik. Rasm tanlangan. Keling ikkita knopka qo'yaylik rasmlarni o'tkazish uchun. Formamiz ustiga bossak, opsiya forma 1 da key file ni ochib beradi.
Yani biz yazdığın kod mu forma bir demek konstruktör dışı da yazdık ya bana bu nersi ise kaçan ki dastur işe düşkende diye bana onu bildirdi. Keling dasturumuz işe düşkende biz de picture box barımız yani rasm koyduğum maydanımızda rasm kola rasm kıymatı ki maşu rasimler masifimizdeki rasimlerden 0. indeksdeki alıp ki joylaştırsın. Ana keling ko'ramiz. Hozir dasturimiz ishga tushdi. Birdaniga olib kelib joylashtirdi. Hozir bu yerda juda ham xira sababi biz image listimizda o'lchamini kattaroq bermadik. Keling, buni 200 ga 200 beraylik. Bu o'lcham image listda barcha ichidagi barcha rasmlarga bir xil ta'sir qiladi. Uni har bitta rasm uchun alohida o'lcham bera olmaymiz. Keling qaytadan ishlatib ko'ramiz. Mana endi sal tiniqroq holatga keldi. Buni bosganimizda rasmimiz keyingi rasmga o'tish kerak. Buning uchun nima qilamiz? Bitta endi o'zgaruvchi olamiz. İndeks o yani rasm indeksi hozircha 0 ga teng. Bu knopkani bosganimizda agar biz bilamizki massiv 0 dan boshlanganligi uchun in minus 1 gacha bo'ladi. Masalan 6 talik massiv eng katta qiymati A masalan A massiv bo'lsa A 5 bilan tugaydi. Ya'ni 6-chi massiv indeksi 5 bo'ladi. O'shaning uchun indeks ga 1 ni qo'shganimizda katta bo'lib ketmasa image listda image rasmlardan sonidan deb yozamiz rasmlar sonidan agar shunaqa shart bajarilsa picture boximiz de rasm qiymatiga image list rasmlaridan indeks qiymatini yuklab qo'yamiz. Ya'ni bundan oldin indeks qiymatini 1 ga oshirib, keyin yuklab qo'yamiz. Endi bu tarafga o'tganda nima bo'lishi kerak? Indeksimiz katta 0 dan bo'lsa deb olamiz. Ya'ni minus bo'lmasa 1 ni ayirib yuklab qo'ydik. Mana ko'rib turganingizdek mana bosamiz. O'tkazyapti rasmlar mana. Orqaga qaytyapti. Bugungi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarni kuzatib boring.